Juda o'rinli savol bo'ldi. Qarang, hozir siz shashlik yeb o'tiribsiz a uyda ayolingiz nima yeyapti? Erkak kishi nima yesa, ayoliga ham shuni yedirish kerak ekan. Ofitsiant, Labay, akalar. Manga to'rtta shashlik qo'ying с собой. Juft halolimga. Ho'p, bo'ladi. Mani ham xotinimga to'rtta qo'ying, mazza qilsin. Manga ham to'rtta qo'ying. Kimga? Juft halolingami? Ha. Qo'ying. Mayli, ayolingizga shashlik olib berdingiz, lekin ota onangizgachi? Ota onangizga oxirgi marta qachon shashlik olib berdingiz, eslay olasizmi? Ofitsiant, Labay, aka. 10 ta shashlik qo'ying padari buzrukvorimga. Meni ham jannatim onamga sakkizta qo'ying. To'rtta shashlik qo'ying, ota onam dietada. Ana, ota onangizga shashlik olib berdingiz, lekin jigarlaringizgachi? Aka singil opalaringizga olib berdingizmi shashlik? Ofitsiant, shampurdek bor shashlikni qo'ying 70 ta avlodimga. 100 ta jigar qo'ying, jigarlarimga olib ketaman. 75 ta opa singillarimga olib ketaman. Qalay marketing, zo'rmi? Hamma shashlik sotildi, endi pastga tushamiz, pastda klientlarga oshga urg'uni beramiz, xo'pmi? Telefonim qoldi-ku. Jigarlaringizga somsa olib berdingizmi? Ofitsiant, olot somsadan 100 ta. Somsani ham sotamiz.